Assalomu alaykum. Oxirgi yillarda Markaziy Osiyoda hamkorlik va integratsiya haqida ko'p eshitamiz. Haqiqatan hamkorlik bormi? Uning darajasi qanday? Bu yo'lda qanday to'sqinliklar mavjud? Hamkorlikni rasmiylashtirib, regional tashkilot tuzish vaqti keldimi? Washingtondagi Yaqin Sharq institutida o'tgan muloqot chog'ida Markaziy Osiyo bo'yicha ikki mutaxassis, shvetsiyalik tahlilchi Svante Cornell hamda Markaziy Osiyo va Kavkaz instituti direktori, tajribali siyosatshunos Frederik Star mintaqaviy jarayonlarga baho berdi. Aytish joiz, regional hamkorlik bir necha tarixiy bosqichdan o'tgan. O'rta Osiyo Rossiya istilosiga uchramasdan oldin Xiva, Buxoro, Qo'qon xonliklari o'zaro savdo qilgan. So'ng Sovet Ittifoqi doirasida 5ta respublika infratuzilmasi iqtisodiyoti uzviy bog'liq bo'lgan. Respublika rahbarlari Moskvadagi yig'ilishlarda va o'zaro muntazam aloqada bo'lgan. Har bir respublika mustaqillikka erishib alohida davlatga aylangach, Qozog'iston, O'zbekiston va Qirg'iziston 1993-yil sentyabrda Markaziy Osiyo iqtisodiy ittifoqiga asos soldi. Ammo tashkilotning umri qisqa bo'ldi. So'ng 2007-yilda Nursulton Nazarboyev yangi mintaqaviy ittifoq tuzish g'oyasi bilan chiqdi. Biroq Islom Karimov va Nursulton Nazarboyev o'rtasidagi raqobat, tashqi kuchlar aralashuvi, jahondagi ayrim siyosiy jarayonlar hamda qo'shni Afg'onistondagi qaltis vaziyat tufayli g'oya amalga oshmadi. Islom Karimov o'limidan so'ng yangi rahbar Shavkat Mirziyoyev eng birinchi navbatda qo'shni mamlakatlar bilan aloqalarni yaxshilashga kirishdi. Shu yil mart oyida Ostonada 4 respublika rahbari va Turkmaniston parlamenti spikeri Markaziy Osiyo sammitiga to'plandi va har yili Navro'z bayramidan oldin uchrashib turishga kelishdi. Mirziyoyev prezidentlikka kelganidan beri har bir qo'shni davlat rahbari bilan bir necha bor ko'rishdi. Natijada eng dolzarb chegara va suv muammolari hal etila boshladi. Savdoga turtki berildi, madaniy aloqalar kuchaydi, yangi regional tashkilot tuzishga sharoit tug'ilmoqda. Agar shunday bo'lsa, mintaqani bo'lib, unga hukmini o'tkazish qiyin bo'ladi. Axir Rossiya tarixan shunday siyosat qo'llab kelgan. Albatta, butunlay imkonsiz bo'ladi deya olmayman, chunki mamlakatlar birlashayotgani yo'q. Har biri o'z mustaqilligi, iqtisodiyoti, valyutasini saqlab qoladi. O'ylaymanki, shu paytgacha bo'lmagan hamkorlik va muvofiqlashtirish darajasiga guvoh bo'lamiz hali. Biroq bunday tuzilma qanday shaklda bo'lishi va qanday faoliyat yuritishi kerak? Svante Cornell va Frederik Star eng so'nggi izlanishlarda dunyodagi 4ta mintaqaviy tashkilot faoliyatini tahlil qilib, ularning Markaziy Osiyoga ahamiyatini o'rgandi. Bular Janubiy Amerika mamlakatlarini o'z ichiga olgan Mercosur, Skandinaviyadagi 5 mamlakat a'zoligidagi mintaqaviy hamkorlik tashkiloti, Janubiy Sharqiy Osiyodagi 10 mamlakat tuzgan ASEAN hamda Chexiya, Vengriya, Polsha va Slovakiya a'zoligidagi Visegrad guruhi. Ular qanday faoliyat yuritadi, qay birining tajribasi Markaziy Osiyoga to'g'ri keladi? Avval Mercosurdan boshlasak. 1991-yilda tuzilgan tashkilotga bugun Braziliya, Argentina, Urugvay, Paragvay va Venesuela kiradi. Venesuela tashkilotdan vaqtincha chetlashtirilgan. Mintaqadagi ikki yirik davlat, Braziliya va Argentina, bu tuzilma boshqaruvida katta rol o'ynaydi. Markaziy Osiyoda Qozog'iston va O'zbekiston kabi. Mercosur asosan iqtisodiy masalalar bilan shug'ullanadi. A'zo mamlakatlar orasida vizasiz sayohat tartibi mavjud. Fuqarolar 2 yilgacha istalgan a'zo davlatda yashashi mumkin. Tovarlar erkin harakatlanadi. Boj to'lovlari, tariflar yo'q. Biroq Mercosur ko'p jihatdan Argentina va Braziliya taraqqiyotiga bog'liq. 1999-yilda Braziliyada, 2001-yilda esa Argentinadagi iqtisodiy va moliyaviy tushkunlik tashkilotning siyosiylashishiga olib keldi. Markaziy Osiyoda davlat tizimlari vertikal shaklga ega. Hamkorlik prezidentlar siyosiy irodasiga bog'liq. Shu sabab yangi tashkilot qattiq poydevor va strukturaga ega bo'lmasa, hamkorlik darajasi Mercosur tashkilotida bo'lgani kabi qisqa muddatli siyosiy maqsadlar va rahbarlar o'rtasidagi shaxsiy munosabatlarga qaram bo'lib qoladi. Markaziy Osiyo Mercosurning regional savdo bobidagi tajribasidan foydalanishi mumkin. Frederik Starning aytishicha, aynan savdo, xususiy tadbirkorlar regional hamkorlik poydevori asosi bo'la oladi.
Skandinav mamlakatlarini oladigan bo'lsak, mintaqa ko'p jihatlari bilan Markaziy Osiyoga o'xshab ketadi. Daniya, Finlandiya, Islandiya, Shvetsiya va Norvegiya o'rtasida madaniy, diniy, tarixiy yaqinlik bor. Tillari bir-biriga o'xshash. Hech bir mamlakat Skandinav hamkorlik tashkilotida ustun emas. Kollektiv mudofa tizimi bor. Vashingtonlik tahlilchilar o'rgangan 3-chi guruh ASEAN bo'lib, 1967-yilda tuzilgan tashkilot haligacha ahamiyatini yo'qotmagan. Tashkilot hududi yadrodan xoli zona deb e'lon qilingan. Garchi undagi mamlakatlar tarixi, tili, madaniyati, dini, iqtisodiy darajasi bo'yicha bir-biridan farq qilsa-da, mintaqaviy hamjihatlikka sodiq yirik davlatlar bilan alohida emas, bir ovoz bo'lib tashkilot nomidan gaplashishadi. Ya'ni o'xshashliklarsiz ham mustahkam va samarali hamkorlik olib borsa bo'ladi. Rossiya, Xitoy, AQSh kabi qudratli davlatlar ta'sir doirasiga tushgan Markaziy Osiyo uchun ASEAN tajribasi o'rinli, dedi Svante Cornell. One particular distinctive feature of ASEAN has been Yirik mamlakatlar Markaziy Osiyo davlatlari bilan alohida ish ko'rishga, o'z manfaatlarini ikki tomonlama muloqot orqali olg'a surishga odatlanganini, ular bilan guruh sifatida gaplashishni yoqtirmasliklarini bilamiz. Agar mintaqa mamlakatlari yagona guruh sifatida muloqot qilsa, manfaatlariga erishishi oson bo'ladi. ASEAN davlatlari a'zolar orasida va bir necha mamlakat bilan erkin savdoga kelishgan, mudofa bobida tez-tez muloqot qilib turishadi. Nursulton Nazarboyev fikricha, Markaziy Osiyoga ko'proq Visegrad guruhining tajribasi to'g'ri keladi. Kelasi yil martida Toshkentda bo'ladigan majlisda aynan Visegrad guruhi formatida hamkorlik qilishga o'tish kutilmoqda. Ya'ni muloqot norasmiy tarzda olib boriladi. Davlat rahbarlari bir yilda bir marta majlis qiladi. 1991-yilda Sovet Ittifoqi qulab, Sharqiy Yevropa mamlakatlari mustaqillikka erishganidan so'ng Vengriya, Polsha, Chexiya va Slovakiya tashkilot tuzdi. Umumiy tarixiy o'tmish va o'xshash madaniyatga ega bu davlatlarning hammasi Yevropa Ittifoqi va NATOga a'zo. Shu sabab Visegrad guruhi rasmiy maqomga ega emas. Star va Cornell esa Markaziy Osiyo mintaqaviy tashkiloti rasmiy strukturaga ega bo'lishi kerak deydi. Aks holda guruh aniq tizim va belgilangan qoidalar asosida emas, rahbarlar kayfiyati va siyosatiga qarab faoliyat yuritadi. But the important part is, I think, to ensure Markaziy Osiyo hamkorligi davlat rahbarlari yoki tashqi ishlar vazirlari majlislari bilan cheklanib qolmasligi kerak. Hamkorlikka rasmiy shakl berib, muammolarni turli strukturalar orqali hal qilish lozim. Masalan, transport, sog'liqni saqlash, ta'lim sohalariga oid qo'shma idoralar bo'lishi, mulozimlar bir-biri bilan yaqinroq tanishishi, o'z mamlakatlari manfaatlarini o'ylab ish qilishsa-da, regional darajada fikrlashlari zarur. Professor Star Markaziy Osiyoga nisbatan integratsiya so'zining ishlatilishiga qarshi. Uning nazarida integratsiya Sovet Ittifoqining mamlakatlarni o'z domiga tortish siyosatini eslatadi. I don't use the term integration, which implies Integratsiya suverenitetni qo'ldan boy berish demakdir. Yevropa Ittifoqi bunga misol. Putin bu haqda ko'p gapiradi. Hamkorlik, muvofiqlashtiruvga urg'u berish kerak va bunga hozir hech qanday to'siq yo'q. Yo'llar ochiq. Chegaradagi muammolar bartaraf etilsa, mamlakatlar orasida harakatlanish osonlashtirilsa, poytaxtlar o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri parvozlar tashkil etilsa, tadbirkorlarga mintaqani kezish uchun sharoitlar yaratilsa, bundan hamma foyda ko'radi. Bundan tashqari, Star regional hamkorlik doirasida umumiy axborot maydonini yaratish zaruratiga ham urg'u beradi. Chunki mintaqaviy axborot almashinuvi xalqlar orasida muloqotni faollashtiradi, ularni bir-biriga yaqinlashtiradi, deydi olim. Markaziy Osiyo rahbarlari Toshkentdagi uchrashuvda mintaqa mehmonlari uchun yagona viza sistemasini joriy etish xususida ham gaplashishi kutilmoqda. Vashingtondan men Odil Rozaliyev. Aman bo'ling.